barcha jazolanmay qolgan moliyaviy jinoyatlar ortida hukumatga yaqin odamlar va amaldorlar turadi. Rost jurnalistlari esa ular haqida gapirishda davom etadi. Kuni kecha O'zbekistonda elektr energiyasi qimmatlashdi. Ba'zi viloyatlar va chekka qishloqlarda esa mana shu qimmat elektr energiyasining o'zi tanqis va muammo. 10 yil avval esa Islom Karimov O'zbekistondagi elektr energiyasi muammosini hal qiladigan muhim bir farmonga imzo chekkan edi. Farmonga ko'ra O'zbekistonda elektr energiyasi tanqisligi muammosini hal qiluvchi quyosh panellarini ishlab chiqaruvchi katta bir zavod qurilishi kerak edi. Ma'lumotlarga ko'ra bu zavod qurilishiga mas'ul sifatida Rustam Azimov tayinlangan edi. Rustam Azimov 2008 yil 22 noyabrdan 2016 yil dekabrgacha O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining birinchi o'rinbosari, moliya vaziri, makroiqtisodiy rivojlantirish majmuasi rahbari lavozimida faoliyat yuritgan. Boshqacharoq, ya'ni Gulnora Karimova ta'rifi bilan aytganda, Rustam Azimov yo'q qilgan 10 million dollarlik zavod bugun bizni elektr energiyasi tanqisligidan va qimmatchiligidan qutqarishi mumkin edi. Ammo bugun bu zavodning na o'zi bor va na unga ajratilgan pullarning daragi bor. O'zbekiston birinchi prezidentining 2013 yil birinchi martagi muqobil energiya manbalarini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida mamlakatimizda qayta tiklanadigan energetikani rivojlantirish strategiyasi belgilab berilgan edi. Unda Osiyo taraqqiyot banki va boshqa xalqaro moliya institutlari mablag'larini jalb etgan holda quyosh va biogaz energiyasini qo'llash bo'yicha sinov va tajriba loyihalarini ishlab chiqish hamda amalga oshirish, ushbu energiya turlarini ishlab chiqaruvchilar va ulardan foydalanuvchilarni rag'batlantirish, ularga soliq va bojxona imtiyozlari, boshqa preferensiyalar taqdim etish, qayta tiklanadigan energiya manbalari sohasiga ilg'or texnologiyalarni joriy qilish, Navoiy erkin industrial iqtisodiy zonasida fotoelektrik panellar ishlab chiqaruvchi qo'shma korxona barpo etish ko'zda tutilgan. Ushbu loyiha tashqi iqtisodiy aloqalar, investitsiyalar va savdo vazirligi hamda O'zbek energiya tomonidan amalga oshirilishi belgilangan va unga 10 million AQSh dollar miqdorida mablag' ajratilishi ko'rsatilgan edi. Quyosh panellarini ishlab chiqaruvchi zavod Navoiy erkin iqtisodiy zonasida joylashishi rejalashtirilgan. Mutaxassislar fikriga ko'ra, O'zbekistonning quyosh energetika salohiyati 50.973 million tonna neft ekvivalentiga teng. Bu yurtimizda 300 kundan ortiq quyoshli ob-havo bo'lishi bilan bog'liq. Bu ma'lumotlar O'zbekistonda muqobil elektr energetikasini rivojlantirish istiqbolli ekanligini ko'rsatadi. Ammo istiqbolli rejalarni amalga oshirish uchun salohiyatli mas'ullar kerak bo'ladi. Xo'sh, Islom Karimovning farmoni bajarildimi? Hozirda Navoiy viloyatidagi erkin iqtisodiy zonada 10 million dollarlik quyosh panellarini ishlab chiqaruvchi zavod mavjudmi? Energetika vazirligining rost24.uz saytiga bergan ma'lumotiga ko'ra, Navoiy viloyatidagi erkin iqtisodiy zonasida quyoshli panellarni ishlab chiqaruvchi zavod mavjud emas. Shuningdek, O'zbekistonga quyoshli panellar asosan Xitoy Xalq Respublikasidan import sifatida olib kiriladi. Islom Karimov muqobil energiya manbalarini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonini imzolagan davrda esa Energetika vazirligi tashkil topmagan edi. 2018 yilning o'zida Toshkent shahrida 700 ga yaqin ko'p qavatli uylar qurilgan. Bu 20 mingdan ortiq xonadon degani. Har bir yangi xonadon bu qo'shimcha elektr quvvati uchun yangi ehtiyoj demakdir. Elektr energiyasi quvvati Toshkent shahrida va umuman respublika bo'ylab qurilayotgan uylar kabi shiddat bilan o'sib boryaptimi? Afsuski yo'q. Hukumat hozircha aholiga elektr energiyasini ishlatish bo'yicha cheklov va qimmatlashgan narxdan bo'lak narsani tavsiya eta olmadi. Shunday ekan, nima uchun muqobil elektr energiyasini rivojlantirish to'g'risidagi 2013 yildagi prezident farmoni 2021 yilga kelib bekor qilindi va unutildi? Xo'sh, shunday ekan, 10 million dollarlik zavod hozir qayerda?
Mana shu savolni Gulnora Karimova 2013-yilda Rustam Azimovga bergan edi. Gulnora Karimova 2013-yil mart oylaridagi tweetlarining birida shunday yozgan edi. Navoiy erkin iqtisodiy zonasida Rustam Azimov boshchiligidagi quyoshli panellarni ishlab chiqarish loyihasi prezident qaroridagi jiddiy belgilangan talablarga qaramay maxfiy tarzda amalga oshirilmoqda. Loyihaga Norvegiya yoki Ispaniya kompaniyasidan maslahatchi chaqirilib, butlovchi qismlarni yetkazib beruvchi mahalliy va qo'shma korxonalar tenderda siqib chiqarib yuborilgan. Xo'sh, Gulnora Karimova nazarda tutgan mablag'lar qayerga ketgan? Bugun mana shu savollarga Rustam Azimov yoki boshqa mas'ullar javob bera olarmikan? Biz Rustam Azimov bilan bog'lanishga urindik, ammo harakatlarimiz samarasiz yakunlandi. Bugungi kunda O'zbekiston aholisini elektr energiyasi qimmatligi va tanqisligidan ma'lum darajada qutqarishi mumkin bo'lgan o'sha 10 million dollarlik zavod qayerda? Bu savolga javobni Rustam Azimov, Bosh prokuratura va boshqa mas'ullardan kutib qolamiz.